Aprel oyida o'zbek kinosi darg'asi Shuhrat Abbosov olamdan o'tdi. Rejissyorning Mahallada duduga, Toshkent non shahri kabi filmlari o'zbek kinosi durdonasidir. Hayotimiz ekranda bizim o'zimizni odamlarimiz o'zini tanimaydi bu shaxslarda, bu obrazlarda. Biz o'zimizni kinoyimizni qilishimiz kerak. May oyida jasur huquqbon Vasila Inoyatova vafot etdi. U nohaq qamalgan va tahqirlangan insonlarning himoyachisi edi. Iyunda Toshkentda mashhur aktyor Husan Sharipov oramizdan ketdi. Toshkentda yosh aktrisa Farangiz Rejametova yo'l transport halokatida nobud bo'lgani ko'pchilikni larzaga soldi. Kuzda xorazmlik xonanda Aziza Niyozmetova saratonga yengildi. O'shanda o'zbek san'ati yana bir ulkan yo'qotishga uchraydi deb kim kutgan edi? Gapni gapirmoqchiman, ichimda qolgan gapni gapirmasam bo'lmaydi. Mana hozir Obid Asomov bevaqt olamdan o'tdi. Obid Asomov o'zbekcha hajv va o'zbek aksentini rossiyaliklarga sevdira oldi. O'zbekiston сейчас похож на огромную стройку. Вот вы уходите из дома. Через неделю приходите, смотрите, уже нету дома. Joriy oy qirg'iz o'zbeklari rahbari Ziddiyatli Qodirjon Botirov dunyodan o'tdi. Qirg'iz hukumatı O'sh qirg'inda ayblagan Botirovning jasadi Toshkentda tuproqqa qo'yildi. Biz esa yangi yilda barchaga faqat shodlik tilab qolamiz.